Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shuhrat Nuraliyev vafot etdi. Bugun 22 noyabr kuni soat 21:00 atrofida taniqli kino va teatr aktyori Shuhrat Nuraliyev 37 yoshida hayotdan ko'z yumdi. Bu ma'lumotni Kun.uz'ga Sog'liqni saqlash vazirligi hamda Madaniyat vazirligidagi manbalar tasdiqladi. Aktyor endokrinologiya institutiga yotqizilgach, ma'lum vaqt komada bo'ldi, lekin u o'ziga kelmay jon berdi. Bundan avvalroq Kun.uz nashrining aktyor vafoti haqida o'z manbalariga asoslanib tarqatgan xabari marhumning yaqinlari tomonidan rad etilgan. Bu holat boshqa nashrlarning istehzoli munosabatlarini keltirib chiqargandi. Shuhrat Nuraliyev 1980 yil 5 noyabr kuni tavallud topgan. Mannon Uyg'ur nomidagi Toshkent davlat san'at institutini tamomlagan. Marhum ijodkor xalqimizga O'zbek milliy akademik drama teatridagi rollari bilan yaxshi tanilgan. Shuningdek, Nuraliyev Osmondagi bolalar, Devona, Ulfatlar 2, Yangi boy, Sevgi natr 2, Zarb kartinalaridagi takrorlanmas obrazlari bilan tomoshabinlar mehrini qozongan edi. Bundan tashqari, Nuraliyev 5 filmni rejissor sifatida suratga olgandi. Marhum so'nggi paytlarda Jassar teatr shou xususiy teatrida bosh rejissor sifatida ishlab kelayotgandi. Shuningdek, Shuhrat Nuraliyev O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning jamoasida badiiy rahbar sifatida ham faoliyat yuritib kelgan. Kun.uz tahririyati marhumning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor etadi.